Birleşmiş Milletler Teşkilatı Baş Assambleyası o'tgan yilning iyulida qabul qilgan rezolyutsiyada rivojlanishning yangi kriteriyalarini ishlab chiqish taklif qilingan. Bu kriteriyalar orasida odamlarning baxtga intilishlarini hisobga olish tavsiya qilingan edi. Ba'zi tinglovchilarimizdan mamlakat iqtisodiy ahvoli bilan shaxsiy baxt tushunchasi o'rtasida bog'liqlik ko'rasizmi deb so'radik. Marg'ulonlik usta 45 yashar Abdurashid bunday bog'liqlik ko'rmaydi. O'zimni dunyo qarashim, o'zimni miyam bilan men o'zim baxtimni topayapman, lekin mamlakatni iqtisodi, siyosiy taraqqiyotiga mening baxtim umuman taalluq emas. Deydi Marg'ulonlik Abdurashid. Andijonlik doimiy tinglovchimiz Sadroxon ota ham yoshi bir joyga borib qolganiga qaramay, baxt nima degan savol ustida hamon bosh qotiradi. Baxt o'zi bormigin o'zi? Nimagin baxt o'zi shu men ham shunga javob bergani qiynalaman. Sadroxon ota baxt nima degan savolga aniq javobni hanuz bilmagani bilan o'z baxtini mamlakat iqtisodiy ahvoli bilan uzviy bog'liq deb biladi. U mustaqillikning dastlabki yillaridagi kayfiyatini eslab bunday dedi. 20 yil oldin shu ediki, men haqiqiy davlatimiz juda katta rivojlanib turdi, katta qurilishlar bo'lib turdi. Demak, yana bundan ham zo'r ish bo'ladi deb men o'zimni o'tdan cho'qqa urib davlat uchun xizmat qilar edim. Va qilganman. Andijonlik doimiy tinglovchimiz Sadroxon ota edi. Yana Marg'ilonga qaytamiz. Bu shaharda yashovchi Xosiyatxonning savolimizga javobi bu bo'ldi. Men baxtliman. Nimaga bi? Nimaga? Nimaga desiz, men hazlashmayman. Men juda odam bilan gaplashib olaman. Men masalan 360 ming pul qo'limga keladi bir oyda deylik. Shu menga yetadi. Ortidan qolib qizim bor chiqaradigan, o'shanga ham tashlayapti. Bunga nima deysiz mana? Xo'p, men hech narsa bilmayman. Mani tanishim bor, eshiting endi. Mani bitta tanishlarim bor, attabatta Rossiyada ish qilishadi. Qo'lida 40 ta yuzi, bo'ynida tillolar bor. Yana boradi, keladi farzandlarga qarashmaydi, yana pul pul deydi. Asa odam baxtli emas, men baxtli demayman o'sha odamda. Baxtsiz deyman o'sha insonda. Marg'ulonlik Xosiyatxonning qo'lida 40 ta uzugi bor tanishini topa olmadik. Savolimizni Toshkentda yashaydigan jurnalist Malohat Eshonqulovaga ham berdik. Mamlakatning iqtisodiy ahvoli qaysi bir jihatda ta'sir qiladi insonning baxtiga? Ijobiy va xushalbiy. Masalan, oilani tinchligi insonning ko'ngli xotirjamligi yoki bo'lmasam baxti osudaligi istaymizmi yo'qmi? Oldin iqtisod kim siyosat deb bekorga tushmaydi-da, iqtisodga bog'liq. Masalan, er-xotin o'rtasidagi munosabatda ham boshqa masalan, qachon oila tinchlik bo'ladi? Qachonki mamlakat barqaror bo'lsa, mamlakat iqtisodiy yuksalgan bo'lsa, bu narsa har bir oilada aks etadi deb o'ylayman. Dedi jurnalist Malohat Eshonqulova. Ma'lumki, O'zbekistondagi jamoatchilik fikrini o'rganish ijtimoiy fikr markazi o'zbekistonliklar o'zlarini har sohada baxtiyor ekanligi to'g'risida har yili hisob berib keladi. Ayni paytda ba'zi xalqaro tadqiqot markazlari ham ijtimoiy fikrnikiga o'xshash natijalarni e'lon qilgan. Masalan, Happy Planet Index deb nomlangan 9-yilgi hisobotga ko'ra, o'zbekistonliklar dunyoning eng badavlat mamlakatida yashaydigan amerikaliklardan ancha baxtliroq degan taassurotga borish mumkin. 143 davlatni o'z ichiga olgan reytingda O'zbekiston 43-chi, AQSh esa 114-chi o'ringa qo'yilgan. Demak, mamlakat iqtisodiy ahvolining shaxsiy baxt tushunchasiga aloqasi yo'q ekanda. Bu savolni sotsiolog olim Kamoliddin Rabbimovga berdik. O'zbekistonda odamlar o'zini, masalan, baxtli qilib ko'rsatishni xohlaydi. Aslida har doim ham vaziyatdan to'ra qoniqish mavjud emas. Asosiy muammo jamiyatdagi inqirozning, ijtimoiy iqtisodiy bir murakkabliklarning borligi emas, uni anglashish darajasi. Masalan, siz fransuzlardan yoki amerikaliklardan vaziyat qanday deb so'rasangiz, ular eng og'ir, eng bir nima tamikin, qoniqarsiz bir baho berishadi. Ya'ni ular vaziyatda mutlaqo qoniqishmaydi. Chunki ular erishgan yutug'ini emas, mavjud kamchiliklarni ularning ongi ko'proq qamrab olgan. Ya'ni bu ayt mentalitetga, bir sivilizatsion xarakterga ega bo'lgan bir masala deb o'ylayman. Dedi sotsiolog olim Kamoliddin Rabbimov.